Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yana bugungi съёмка miz, xudo xohlasa, temir eshiklarimizdan bo'ldi. Qalin reyslardan qo'yib berdik. Xudo xohlasa, bu o'rnatgan yerimiz Qo'shko'pir, O'rta Yapa bo'ldi. Ko'rib baho beraverasizlar. Yana stapullar chiqdi. Bulamaz ekan. Sana bak. Ben yaxshi reklama tutmaz ko'rasiz. Ha, reklama ekan bu. Yana qalin reyslardan qo'yib berdik. Briketliyiz. Zamoklar sonra kilit bo'ldi, 5 kilitli. Ko'rib netaverasizlar. Arkasi reklam bo'ldi yana. Reyslar ham poldi, reys bo'ldi. Hurmatli obunachilar, yana ochib beramiz. Hali ucu ochib beramiz. Kim ishini sifatli demir eshiklarga kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Ustoz, eshik chiqibdi, ko'zingiz yoqdimi eshik? Bir de yana 2 oydan keyin bakarsın öyle. Bo'ldi. Tepola uraverasiz. Abi şöyle degenden tapamam. Ava, ava, şöylemiz. Kum pazarda gezen.